Assalomu alaykum yurtdoshlar. Medicom xalqaro klinikasi sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Medicom klinikasi bu ishonch, sifat va zamonaviy tibbiyot markazi. Medicom klinikasida har bir tashxis aniq, davolanish samarali va mutaxassislarimiz haqiqiy professionallardir. Assalomu alaykum. Men Rajab G'iyosiddin Nizomich, 14 yillik tajribaga ega shifokor travmatolog ortopedman. Hozirda Medicom xalqaro klinikasida davolash ishlari bo'yicha mas'ul shifokor lavozimida ishlayman. Assalomu alaykum. Men Saidov Nurbek, urologman. Hozirgi vaqtda Medicom xalqaro klinikasida urolog shifokor vazifasida ishlab kelyapman. Assalomu alaykum. Men Javlonbek Rustamov, 7 yillik tajribaga ega massajistman. Hozirgi kunda Medicom xalqaro klinikasida massajist bo'lib ishlayman. Assalomu alaykum. Men Ibragimov Komronbek, endokrinolog shifokorman. Men Medicom xalqaro klinikasida 1 yildan buyon ishlab kelmoqdaman. Assalomu alaykum. Meni ismim Ikromov Islom. 4 yillik tajribaga ega terapevt shifokoriman. Hozirda Medicom xalqaro klinikasida terapevt shifokor bo'lib ishlab kelmoqdaman. Assalomu alaykum. Men 7 yillik tajribaga ega nevrolog Namozov Sharofiddin Ibodullayevich. Hozirgi kunda Medicom xalqaro klinikasida nevrolog shifokori bo'lib ishlab kelmoqdaman. Assalomu alaykum. Men Mahmudov Sanjarbek Oybekovich, 4 yillik tajribaga ega kardiolog shifokorman. Hozirda Shahrisabz shahridagi xalqaro Medicom klinikasida kardiolog vrach sifatida ish faoliyat yurityapman. Assalomu alaykum. Men Usmonov Dostonbek Faxriddin o'g'li, 6 yillik tajribaga ega lor xirurgman. Hozirgi kunda Medicom xalqaro klinikasida vrach otorinolaringolog bo'lib faoliyat yuritmoqdaman. Assalomu alaykum. Men Doniyorov Mehroj Uchqunjon o'g'li, vrach nevropatolog. Men o'z ish faoliyatimni Medicom xalqaro klinikasida olib boryapman. Men bu yerda vrach nevropatolog va TMS apparat mutaxassisi bo'lib ishlayapman. Assalomu alaykum. Men Isomova Zarina, 5 yillik tajribaga ega onalar va bolalar massajist mutaxassisiman. Hozirgi kunda Medicom xalqaro klinikasida ish faoliyatimni yuritib boryapman.